Xo'p, hurmatli do'stlar, Sparkka qiziquvchi aka ukalarimiz uchun mana Spark topib qo'ydik. Yili 2013, avtomat, xo'sh, holatlari ideal holatda, balonlari zo'r. Ko'rishlaringiz mumkin. Полный ishlari qilingan. Avtomashina metan gazga yurgan qancha? Yurgan 110 ta yurgani, narxlarini 5200 yotlar. Pastga telefon nomerlarini qo'yaman. Bemalol gaplashaverasizlar. Xo'sh, bu yerda ham Spark avtomashinasi bor. Buni narxi qancha? 6,5, yili 13, 6,5 ming dollar deyaptilar. Buni holati ham ideal holatda, sakalari qo'yilgan. Mexanika, salonchilari ham ideal holatda. Metan gazlari bor. Bu 809 narxi qancha, aka? 6400. 19 yili. Salonchilari ham zo'r. Mexanika, metan gazlari bor, ha? Benzinga ham. Xo'p. Gaz ko'rmagan, ha? Kimga agar 115 ham sizlardanmi? 115 ham? Xo'p. Xo'p. Yo'q, bu bir buni 60 mingta, ha, пробег i. 60 mingta, 10-chi. 10 bilmaysizlar. Xo'p, telefon nomerlarini aytsalaringiz, qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilaveradilar. Aka, nechilik? 93lik 454 99 55. Shu nomerlarga telefon qilaverasizlar bemalol. Mana mashina holati. Bemalol, ha, shuncha Sparklar bulardan bemalol telefonlashib gaplashaverasizlar. Mana savdo ham bo'lyapti shu yerda. Avtomat, mexanika xohlasangiz, qora, yashil. Любой idan topib beradilar. Bemalol. Aka, rahmat.